Assalomu alaykum. Ushbu video qo'llanmada biz admin.eslib.uz platformasida jurnal adminlari yangi nashr qo'shish jarayonini bosqichma-bosqich ko'rib chiqamiz. Tizimga kirganimizdan so'ng nashr qo'shishning bizda ikki xil usuli mavjud. Birinchi usul chap tomondagi menyu orqali nashrlar bo'limiga kirib olamiz. So'ngra yuqori qismda joylashgan nashr qo'shish tugmasini bosamiz. Ikkinchi usulda bosh sahifa orqali jurnal sonlari nashrlar bo'limida joylashgan nashr qo'shish tugmasini bosamiz. Bu ikkala usul ham bir xil natijaga olib keladi va biz yangi nashr yaratish formasiga o'tib olamiz. Keyingi jarayonda biz nashr nomini kiritib olamiz. Masalan, 2026-yil 1-son. Nashr etilgan sana, nashr chop etilgan sanani taqvimdan tanlaymiz. Keyingi qism bu tom. Tom deganda nashrning necha yillik to'plami nazarda tutiladi. Ya'ni har bir yil bu alohida bir tom hisoblanadi. Son esa o'sha yil ichida chiqarilgan tartib raqami. Keyingi bosqichda nashrning muqova rasmi va nashr faylini yuklab olamiz. Barcha maydonlar to'ldirilgandan so'ng pastdagi yaratish tugmasini bosamiz. So'ng nashrlar ro'yxatiga qaytamiz va yangi yaratilgan nashrimiz ro'yxatda paydo bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Nashr ichiga kiradigan bo'lsak, biz nashrni o'chirishimiz, tahrirlashimiz yoki unga yangi maqola biriktirishimiz mumkin. Agar nashrni o'chirmoqchi bo'lsangiz, avval o'sha nashrga biriktirilgan barcha maqolalarni o'chirishingiz kerak. Maqolalar o'chirilgandan so'ng nashrni ham o'chirishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni maqolalari bor nashrni to'g'ridan-to'g'ri o'chirib bo'lmaydi. Yangi nashr qo'shish jarayonimiz mana shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.